Kandil diyabet klasifikasyası boyunca navbattaki grup bu kandil diyabeti gibrit şekilleri. Kandil diyabet gibrit şekilleri öz içige iki grup kandil diyabet doğradı. Şuradan birincisi sekin progresirlenen immün modülasyonlanan kandil diyabet yok ki avvalgi normal lada diyabet. Hamda ikinci grup olsa ketozge mail bo'lgan yoki inglizchasiga keton prone diabetes degan guruhi. Ushbu guruh kandil diabetli o'zida kandil diabetni klassik formlar birinchi va ikkinchi tipi belgilarini namoyon qiladi. Shu sababli ularni kandil diabetni 1/2 tipi deb ham nomlashadi. Lekin progressirlanuvchi immunmodulyatsiyalangan kandil diabet o'zida autoantitanalar ya'ni glutamat dekarboksilazi, insulin hamda sim transportyoriga nisbatan antitanalarning mavjudligi bilan birinchi tipga o'xshaydi. Lekin 35 yoshdan kattalarda uchrashi, arterial qon bosimi oshishi, tana massa indeksini 30dan yuqori bo'lishi, ya'ni semizlikki mavjud bo'lishi hamda insulin rezistentligi bo'lishi bilan ikkinchi tipga o'xshab ketadi. Lekin ushbu ikkita simptoma kompleksi mujassam bo'lib kelishi, ya'ni birga kelishi avvallari lada diabet deyilardi, hozir bo'lsa sekin progressirlanuvchi immunmodulyatsiyalangan qandli diabet deb nomlanadi. Ketozga moyil qandli diabet. Ushbu bemorlarda ketoz, diabetik ketoatsidoz holatlarini sekin asta progressirlanib borishi bilan birinchi tip qandli diabetni eslatadi. Lekin yana boyaga aytganimizdek yoshi 35dan yuqori bo'lishi, tana massa indeksini 30dan kattaligi hamda autoantitanalarni yo'q bo'lishi bilan u ikkinchi tip qandli diabetni eslatadi. Ushbu ikkita simptoma kompleksi birga kelishi ketozga moyil qandli diabet deyiladi. Ushbu bemorlarda insulin terapiya boshlangandan keyin bemorning ahvoli yaxshilanishi kuzatiladi va ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin bu bemorlarda insulinga bo'lgan talabni kamayishi kuzatiladi va biz bu bemorlardan insulinni olib tashlashimiz mumkin, chunki ketoz holatini rivojlanishi o'z-o'zidan yo'q bo'lib ketadi hamda bu bemorlarni diyetaga o'tkazishimiz orqali bularning ahvolini yaxshilashimiz mumkin. Diabet gibrid shakllarini bilish muammoga to'g'ri va professional yondashishga yordam beradi. Shu bilan birga klinik faoliyat davomida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan anglashilmovchiliklarni oldini oladi. Chunki yuqoridagi belgilarga qarab turib bemorlarga ikkinchi tip qandli diabet tashxisi qo'yiladi va noto'g'ri davolash taktikasi tanlanadi. Vaholanki quyidagi qandli diabetda past dozdagi bazal insulin terapiya tanlanishi kerak bo'ladi. Ketozga moyil qandli diabetda bo'lsa insulin terapiya o'tkaziladi. Vaqt o'tgandan keyin insulin terapiyani diyeta terapiyaga almashtirish kerak bo'ladi. Diabet klassifikatsiyasidagi navbatdagi kategoriya bu qandli diabetda boshqa spetsifik turlari. Ushbu kategoriya o'z ichiga bir necha kasallik guruhlarini olib, ular bilan birma bir tanishib chiqamiz. Guruh monogen mutatsiyali guruhi. Ushbu mutatsiya guruhini tushunish uchun embrional rivojlanish davrida endodermadan bitta hujayralar diferensirovkasini bilishimiz kerak, ya'ni dastlab endodermal hujayralar, ulardan chek endodermasi, undan pankreatik progenitor hujayralar va keyinchalik diferensiatsiya oqibatida bitta hujayralar rivojlanadi. Ushbu rivojlanish davrida turli xil xromosomda transkripsiya faktorlari hosil bo'ladi. Har bitta hujayra transkripsiya faktorini ishlab chiqaradi va bitta gendagi mutatsiya keyinchalik qandli diabetga olib kelishi mumkin va bu qandli diabet Moody diabet deb nomlanadi. Bu kichkinalarda kattalar tipidagi qandli diabet uchrashi yoki maturity onset diabetes of young deb nomlanadi va har bitta genni mutatsiyasiga qarab turib bu Moody diabet 14ta tipga ajralib chiqiladi. Bunda ko'rishimiz mumkin beta hujayra diferensiatsiyasida gepatitsitli nuklear faktor degan mutatsiyalar Moody 1 va Moody 3 mutatsiyasini chaqirishi mumkin yoki beta hujayralardagi glukokinaza fermentini kodlovchi gendagi mutatsiya natijasida glukokinaza fermenti ishlamaydi. Natijada glukoza 6 fosfatga aylanmaydi. Kaliy va kalsiy kanallari aktivlanmaganligi sababli hujayradagi insulin tashqariga chiqa olmaydi. Xuddi shu kabi Moody diabetda ushbu mutatsiya genlari insulin ishlab chiqarilgan bo'lsa ham uni releasing ya'ni ishlab chiqarilishini buzilishi bilan kechadi va bu bemorlarga
sulfanil maçivine yoki miglitinid grup vositalari belgilanadi. Qandli diabetni boshqa spesifik tiplari kategoriyasi kiruvchi navbatdagi guruh kasalliklari bir endokrinopatiyalar. Endokrinopatiyada insulinga qarama-qarshi ta'sir ko'rsatuvchi gormonlarning sintezi bilan, ya'ni kontrinsular gormonlarining sintezi bilan kechadi va ushbu kontrinsular gormonlar bevosita insulin sintezini tormozlaydi. Bunda T3-T4 sintezi bilan kechuvchi gipertireoz holatlari, kortizol sintezi bilan kechuvchi Itzinger-Kushinger sindromi hamda Itzinger-Kushinger kasalligi, adrenalin sintezi bilan kechuvchi feoxromatsitoma kasalligi, glukagonni sintezi bilan kechuvchi alfa hujayrali o'smasi hamda o'sish gormoni hamda insulin simon o'sish faktorini oshib qonda oshib ketishidan kechuvchi akromegaliya kasalliklarini ko'rishimiz mumkin. Ushbu kasalliklar kontrinsular gormonlar miqdorini oshishi bilan nisbiy insulin yetishmovchilik hamda qandli diabetni chaqiradi. Uchinchi guruh kasalliklariga oshqozon osti bezini egzogen jarohatlanishi bilan kechuvchi kasalliklar kiradi. Bular misol bo'lib pankreatit, oshqozon osti bezi o'smalari, oshqozon osti bezi travmasi hamda pankreatektomiya amaliyoti misol bo'lishi mumkin. Ushbu kasalliklar natijasida ham qandli diabet yuzaga kelishi mumkin. Navbatdagi guruh bo'lsa, dori vositalar natijasida qandli diabetni kelib chiqishi, bunda ham kontrinsular ta'siriga ega bo'lgan gormonlarni berganimizda bemorlarda qandli diabet rivojlanishi mumkin. Tiazid guruhi vositalari, alfa adrenomimetiklar, beta blokatorlar, nikotin kislotasi hamda pentamidinni uzoq muddat qo'llashimiz davomida qandli diabet yuzaga kelishi mumkin. Shu bilan birga irsiy kasalliklar natijasida Down, Sherchewski-Tainer, Klaifetner hamda Gentington xariyasida ham qandli diabetni belgilari kuzatiladi. Qandli diabet klassifikatsiyasidagi navbatdagi kategoriya bu gestatsion qandli diabet. Gestatsion qandli diabet asosan homiladorlik davrida paydo bo'ladi va homiladorlik yakunlanishi bilan gestatsion diabet ham o'tib ketadi. Gestatsion diabetning asosiy etiopatogenetik omili bo'lib yo'ldosh ishlab chiqargan biologik aktiv moddalar va gormonlar hisoblanadi. Ular bevosita hujayralarga ta'sir qilib, ularning insulinga bo'lgan sezuvchanligini pasaytiradi. Natijada nisbiy insulin yetishmovchiligi yuzaga keladi. Lekin bunga qaramasdan homilani oshqozon osti bezi ham kuchli ishlashda davom etadi. Ya'ni yuzaga kelgan gipergliykemiyaga javoban homilani oshqozon osti bezi yanada ko'proq insulin ishlab chiqaradi va natijada homilani ortiqcha vazn yig'ishiga olib keladi. Gestatsion qandli diabet ona va bola tomonidan ozgina asoratlar berishi mumkin. Ona tomonidan bu insulin rezistentlikka rivojlanishi hamda keyinchalik onada ikkinchi tip qandli diabetni yuzaga keltirishi mumkin. Shu bilan birga homilani kattalashib ketishi tufayli kech tug'ruq yuzaga kelishi mumkin hamda homila kattaligi tufayli u tug'ruq yo'lidan o'tishi qiyinlashadi va shu sababli kesirchi kesish amaliyoti ushbu ayollarda ko'p uchrab turadi. Homila tomonidan yuzaga kelishi mumkin bo'lgan asoratlari bo'lsa, bu makrosomiya, ya'ni tana oxirlari hamda homilani katta bo'lib ketishi va keyinchalik ushbu bolada hayot davomida qandli diabetga bo'lgan moyillik yuqori bo'lishi. Endi qisqacha qandli diabet diagnostikasi to'g'risida gapirib o'tamiz. Qandli diabet diagnostikasida Amerika Diabetologlar assotsiatsiyasi hamda Butunjahon sog'liqni saqlash tashkiloti bergan tavsiyalarga asoslanamiz. Qandli diabet diagnostikasida asosan 3 usuldan foydalaniladi. Bu nahorgi qondagi qand miqdori yoki fetal plazma glukoz, glukoza tolerant testi hamda glikirlangan gemoglobin. Ushbu ko'rsatkichlarni o'lchashda 2 o'lchov birligidan foydalaniladi. Bu millimolliter hamda milligram detsilitrdan foydalaniladi. Millimolliter sobiq ittifoq hududida tarqalgan bo'lsa, milligram detsilitr butun dunyo miqyosida tarqalgan hamda ushbu ikki ko'rsatkichni eslab qolishingizni tavsiya qilgan bo'lardim. Birinchi ko'rsatkichimiz nahorgi glukoza yoki qand miqdori. Bunda ertalab bemor och qoringa tishini ham yuvmasdan qon topshirgani boradi va qondagi qand miqdori o'lchanadi. Normada u 3.5 millimolliterga teng bo'ladi yoki 70dan 100 milligram detsilitrga teng. 5-6dan 7 gacha yoki 100dan 127 gacha bo'ladigan bo'lsa, bu glukozaga tolerantlikka buzilgani
hamda 7 millimoldan yuqori yoki 126 mg litrdan yuqori bo'lsa, bu qandli diabet tashxisini qo'yishimiz mumkin. Bundan tashqari bemorlarda random, ya'ni istalgan vaqtda qondagi qand miqdorini tekshirish mumkin. Bunda ovqat yeganiga e'tibor qaratilmaydi va agarda qondagi qand miqdori 11 millimoldan yuqori bo'ladigan bo'lsa yoki 200 mg litrdan yuqori bo'ladigan bo'lsa, qandli diabet tashxisi qo'yiladi. Keyingi tekshiriladigan usul glukoza tolerantlik testi. Glukoza tolerantlik testi qandli diabetni nahorgi tekshirganda ushbu ko'rsatkichlar aniqlanadigan bo'lsa, glukoza tolerantlik testi o'tkaziladi. Bunda bemorga nahorgi 75 gram qandni 300 ml suvda aralashtirib ichish beriladi va 2 soatdan keyin qondagi qand miqdori o'lchanadi. Buni yana boshqacha qilib nagruzkali test yoki zo'riqtirilgan test ham nomlanadi. Bunda normadagi ko'rsatkichlar qondagi qand miqdori 708 millimoldan past bo'lishi kerak yoki 140 mg/dl'dan past bo'lishi kerak. Agar 708 dan 11 millimolgacha bo'lsa, bunda qondagi glukoza tolerantlik buzilgan yoki 140 dan 200 gram 200 mg/dl'ga bo'lsa ham, bunda qondagi glukoza tolerantlik buzilgan bo'ladi. Agar qondagi qand miqdori 11 millimoldan yuqori yoki 200 mg/dl'dan yuqori bo'lsa, unda qandli diabet tashxisi qo'yiladi. Navbatdagi ko'rsatkichimiz hozirgi kunda zamonaviy tekshirish usullaridan bu glikirlangan gemoglobin. Qonda qand miqdori yuqori bo'lib ketgan vaqtda u eritrotsitlardagi gemoglobin bilan bog' hosil qiladi va eritrotsitlar 120 kun yashaganligi sababli ushbu ko'rsatkich bemorlarda 3 oy davomida qondagi qand miqdori ko'tarilganmi yoki yo'qmi ko'rsatib beradi. Ushbu ko'rsatkichni o'lchashda glikirlangan gemoglobin miqdori umumiy gemoglobin miqdoriga ko'rsatiladi va foiz birlikda olinadi. Normada ushbu ko'rsatkich 4.5 dan 5.6%gacha teng, 5.7 dan 6.4%gacha bu glukoza tolerantligi buzilganligi hamda 6.5% dan yuqori bo'lishi qandli diabet tashxisini qo'yish uchun asos bo'la oladi. Endi e'tiboringizni quyidagi holatga qaratmoqchi edim. Bizning mahalliy klinikalarimizda glikirlangan gemoglobin ushbu ko'rsatkichini normada 7%gacha berishyapti, lekin mani tavsiyam o'sha Amerika diabetologi assotsiatsiyasi hamda butun jahon sog'liq saqlash tashkilotini tavsiyasiga amal qilish va ushbu jadval orqali ishlash tavsiya qilgan bo'lardim. Bundan tashqari milligram detsilitrdagi ko'rsatkichlarni yod olishingizni va ular bilan ishlash tavsiya qilaman, chunki butun dunyoda ushbu ko'rsatkich bo'yicha ishlanadi va bizdagi bemorlar meditsinskiy turizm orqali boshqa davlatlarga boradigan bo'lsa, ushbu analizlar bilan qabul qilish kerak. Ya'ni bizda olingan diagnoz butun dunyoda ham amal qilinishi kerak yoki boshqacha ifodalaydigan bo'lsa, O'zbekiston hududida olingan har bitta analiz boshqa hududda ham qabul qilinishi kerak. Ya'ni shifokor bemorga yo'q siz boshqatdan tushib keling degan narsa bo'lmasligi kerak. Barchaga e'tiboringiz uchun katta rahmat. Savollar, talab va takliflarni kommentariyalarda kutib qolaman. Shu bilan birga ushbu video opisaniyasida Amerika diabetologi assotsiatsiyasi hamda butun jahon sog'liq saqlash tashkiloti diagnostik kriteriyalarini qoldiraman. Ularni bemalol yuklab olishingiz mumkin. Keyingi sonlarda uchrashguncha xayr.